Fermer ayollar, raqamlashtirish va yangi texnologiyalar, muvaffaqiyat omillari mavzusida Toshkent xalqaro forumi tashkil etildi. 4-chi bor o'tkazilayotgan mazkur tadbirda tizim rivojiga oid qator masalalar muhokama qilinib, aniq tavsiyalar ishlab chiqildi. Forumning maqsadi nima? Bugungi kunda fermer opa-singillarimiz oldida yechimini kutayotgan qanday muhim vazifalar turibdi? Kelgusi rejalar nimalardan iborat? Bu kabi ko'plab savollar ko'rib chiqilgan tadbir o'ziga xos muloqot maydoniga aylandi. Qishloq xo'jaligini raqamlashtirish bugungi kunda fermer opa-singillarimizga nima beradi? Aynan mana shu savollarga javob bo'ladigan juda ko'plab taqdimotlar o'tkazildi forumda. Eng ahamiyatli tomoni bu fermer ayollarimizga kreditlar olish hamda imtiyozlardan foydalanish hamda eksport imkoniyatini oshirish uchun zarur sharoitlarni yaratib beradi. Ayniqsa 17 ming nafar ishbilarmonni birlashtirgan tadbirkor ayol assotsiatsiyasi xalqaro loyihalari ko'pchilikni qiziqtirdi. Bizga yurtboshimiz shunday imkoniyatlar yaratib berdilar. Mana xabaringiz bor, yaqindagina Buxoro viloyatiga yurtboshimiz tashrif buyurganlarga biz fermerlar hamda klasterlar bilan uchrashgan vaqtlariga doim aytadilarki, har bir sohani ilm bilan olib borish kerak. Forumga aytilibdiki, nima kamchiliging bor, taklifing bormi, muammoing bormi? Marhamat, biz hamkor bo'lib yechamiz. 12 ta yo'nalishim bor. 16 mingta xonadon bilan ishlayman. Har bitta xonadonda masalan baliqchilik bo'ladimi? Ularga baliqni berib, o'zim qaytarishdan sotib olaman. O'zim o'rgatib, o'qitib, kam ta'minlangan xotin-qizlarni ish bilan ta'minlayapmiz. Hurmatli prezidentimiz, ishlaylar. Qilinglar deyapti. Imkoniyatlar foydalanish kerak-da. Masalan, Jahon banki bilan hamkorlikda meva-sabzavotchilikni rivojlantirishga qaratilgan loyiha doirasida 500 nafar ayol biznes boshqaruv bo'yicha o'qitilgan bo'lsa, Germaniya xalqaro hamkorlik jamg'armasi bilan birgalikda Qoraqalpog'iston, Samarqand, Toshkent viloyatlarida eksportni oshirish bo'yicha loyihalar tatbiq etilmoqda. Shu asnoda tashkilotning loyihalari soni 100 dan oshdi. Tadbirda fermer ayollarimizni masalalarini muhokama qilish bilan birgalikda mana shu faoliyatga endi kirib kelayotgan ayollarimizni agro biznes startap loyihalarini ham qo'llab-quvvatlash mexanizmlari haqida gaplashishni o'z oldimizga maqsad qilib qo'ygandik. Biz bugun mana shu maqsadlarga erishyapmiz. Innovatsion texnologiyalarni joriy qilib borayotgan ayollarimizni rag'batlantirishni ham ko'zda tutganmiz. Har qarich yerdan unumli foydalanish uchun sohaga ilm-fan yutuqlarini joriy etish mazkur forumning bosh maqsadi bo'ldi. Shu bois bu yerda olingan xulosalar tadbirkor ayol tashkilotining 69 ta hududiy bo'limlari orqali fermer opa-singillarimizga yetkaziladi.